Rossiya urushga Armaniston, Qozog'iston va Tojikistonni ham qo'shishi mumkin. Ukraina razvedkasi assalomu alaykum. Rossiya Ukrainadagi jangovar harakatlarga 350 minggacha harbiy xizmatchini jalb qilishi mumkin. Bu vaqtda Ukraina mudofa vazirligining bosh razvedka boshqarmasi vakili Vadim Skibiski Ukraina harbiy televideniyasi efirida ma'lum qildi. Rossiya armiyasida ko'plab bo'linmalar, Rossiya Federatsiyasi hududida ham, chet elda ham obyektlarni himoya qilishi va qo'riqlashni amalga oshiradi. Bundan tashqari, Rossiya Suriyada kuchli kontingentga ega Rossiya sobiq Sovet ittifoqi hududida keng harbiy bazalar tarmog'iga ega. Bu Armaniston, Tojikiston, Tog'li Qarabog'da va Qozog'istondagi kontingent. Agar siz hammasini jamlasangiz, Rossiya Ukrainaga qarshi urushda foydalanishi mumkin bo'lgan 300-350 mingni harbiyni ko'rasiz, deydi Ukraina harbiy razvedkasi vakili. Uning qayd etishicha, Rossiya qurolli kuchlarida kadrlar yetishmasligi urushning dastlabki kunlaridanoq bosqinchilar ko'rsatgan ko'plab talofatlardan so'ng yaqqol namoyon bo'ldi.